Sigaretdan ol. Yosh bolaga nima bor chakib? Bizdan yoshimiz teng-u. San borib atasi turib tur, ustozda kelib qolmasin. Bas. Ketdik, ichkariga kiramiz. Bilasanmi hozir nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Koridorda Madini ko'rib qoldim. 25 ga valsga siz bilan tushaman deyapti. U adega Behruz bilan valsga tushyapti-yu. Chiqlaring gap bor. E menga qara, hozir Bexini yoniga borasan, ko'tiga tepasan. Undan keyin u seni o'ldirib yuboraman deydi. Men kimni o'ldirasan deyman. Undan keyin Махаббат пыяласын, отасын, қорасын, шын бақыт пыяласын, бәрісін отасын, көзде көз. Sanli odam bo'lasanlarmi yo'qmi o'zi? Qachon tugaydi bu urush janjallaring? To'ydirib yubordilaring-u. Bir oy sabr qilib tursalaring bitirasanlar уже. Ustozing shallaqa bo'lsa ham такой narsa ekan. Nima kulyapsanlar xingillab? Chiqlaring xonadan. Көзде көз. Ustoz ata 25 kun siz bilan valsga tushib yuborardi. Yo'qol beti yo'q. Ko'rdilaringmi? Zo'r tiqdimi? Zo'r tiqdimi? Yur ham yoqqa. Shu paytgacha do'stligimiz buzilmadi. Bundan keyin ham oqibatimiz yo'qolmasin. Медлячок, чтобы ты заплакала.